Do'stlarim, obunachilarim, qizlar va o'g'il bola, xullas hammanglar o'zlaringiz bilasizlar. Bugun biz mana shu Verity'dan qochib ketishimiz kerak. Bu Obby Prisonga o'xshaydi, lekin bu Verity's Prison Cell. Shuning uchun boshladik. Endi boshlab tekingan bular. Tekinga berilmayapti-yu. Mod qilsak bo'ladi. Давай. Ha, Roblox ekan. Shopchi. Hozir shopni ko'ramizda. Ha, hammasi Roblox ekan. Masalan, men Robloxsiz o'ynayman, shunga tezda ketish kerak bu yerda. Va ana oldik. Va u sindi. Nihoyat sindirdik. Endi bu yerdan o'tish oson. Qaytadan Morse degan narsa bor edi. Esimda bo'lsa agar. Boshqachasini ham o'ynaganman-da, ularni hali bir videosini chiqarmaganman. Yaqinda ularni ham videosini chiqaraman. Takrimiz. Aytib bo'lishi kerak. Kim bilsa, Verity juda ham tez. Verity tez yurishni oladi. Hozir shu bo'ladi, hozir shu bo'ladi. Kallang qo'yog'i hozir shu bo'ladi. Tushib ketsin, nima qilaman aytdan. Hali ham kelyapti-ku. 90 + 17-daqiqa. Tushib ketdi shekilli, mana ekan, mana. Bitta urinishda o'tdi. Yo'q, narsa bu. Kim bilmasa, ba'zilar ikkita yoki uchta urinishda o'tadi. Bir minutda mana shunaqa kelibman. Osonligini qaranglar. Shu oson ekan. Lopatkasi ish qilib joyda ekan. Ha, bo'lsin, lopatkasi joyda ekan. Kavla, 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 shovla. Yana parkur. Men parkuristman. Ey, bo'chalik parkurist emasman, lekin parkuristman. Sal ehtiyotroq bo'lish kerak. O ana. O ana parkurist. Parkuristlik qobiliyatlarini ishga tushirish vaqti keldi. Voy, qo'rqsin. Lekin hammasi Robloxda. Hammasi Roblox. Birinchi marta deb o'ldim. Va ana shaka, va ana shaka, va ana shaka, va ana shaka. Kallangga qo'ygan. Xo'sh, morqsa bo'ladimi? Ha, bu ham Robloxga men sizlarga nima deyman? Va ana. Va ana ehtiyotroq bo'lish. Sakrash kerak ekan. Men ko'proq Minecraft bunaqa aytib. Yugur, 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 yugur. Voy! Uchta ip oldi. Uchta ip oldi. Uchta ip oldi. Oyog'im uchta ip bor. Hozir qanaqasi yo'ldi? Hozir o'tib olsin-da bu safar. O'tib bo'lgandan keyin yuramiz. O'tib ketdi, yuramiz. Har o'tib ketgandan keyin o'tyapti. Yugur, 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 yugur. Va bo'ldi. Mana shu vaqt o'zi O'tdik. Portugaliya Bu safar endi biz yetdik. Mana uni kim tanisa biladi. O'rta qo'lini chiqaradigan ifloschi. Mana bu Good Blaster. Bu radio fly uchish kerak emas bizga. Yana gol urgandi, ammo Sal ehtiyotroq bo'lish kerak mana. Epizodda Voy, ushlab oldi. qolganligi uchun ofsayd deya baholandi epizod va gol. U ana. Jahon chempionatining Yugurish kerak. eng dramatik o'yinini hozir ko'rdik. Va uchrashuv Yugur, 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 yugur. Luka Modrich esa olqishlaymiz. Jini. Qoch, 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 qoch. Sal qolishi ham sal qoldi. Bunaqa vaziyat kamdan kam bo'ladi. Lekin zato o'tdim. Zato o'tdim. 4 minutda mana shu yetdim. Like bosib obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Agar birinchi urinishda keyingi topshiriqdan birinchi urinishda o'tsam, like bosib obuna bo'lasizlar. Bo'lmasam sizlar g'irt bo'psizlar. Shularga nega kirasizlar? 3 minutdan keyin, 3,5 minutdan keyin mana tekinga berilar ekan menga. Ungacha qochib borsam sizlar bo'psizlar. Undan tashqari like bosib obuna bo'lasizlar. Ichamiz, короче. Uy, uy. Voy. Sal lavada yugurishga to'g'ri keldi. Oyog'ini qizdirib oldik. Voy, ana sakra. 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 Sakra qo'yog'i. Sakra qo'yog'i. Qo'yog'i. Qo'yog'idan qo'yog'iga sakrab o'tadigan mollar bor. O, sakra, sakra, kekir. Kekir bordi, ko'rdinglarmi? И bir pataping tiril. Nima qilyapti bu yerda? Sekingina tepaga chiqamiz yana. Store ochib turib, mana bu narsani olib ketamiz. Rosa ko'pchilik o'lib ketyapti. Men bitta yoki ikkita o'lim bilan yuribman. Xo'sh, sal ehtiyotroq bo'lib, ana bu yerga qo'ysak zo'r turdi. Mana xalaqit berib qo'yamiz. U, tushib ketdim. Xizmatkorlardan o'tiradigan bo'ldinglar, tushunmadim. Chiqdik. Qancha vaqt o'tganini yo qaramayapmanmi? Iloji boricha tezroq qochish umididaman. Va boshingizga chiqarib olmang, ertaga nima bo'ladi? Mayda. Xo'sh, necha minut bo'ldi? 6 minutda mana shu yoqqa kelibman. Ang'oriylar bu. Voy, tushib ketdim. O'zim oyog'imga sayildik. Ehtiyotroq bo'lish kerak. Personajimni ko'ti achishini istamayman. Ba'zilar so'kib olishi mumkin, men tut deb qo'yaman. O'zlar bilan tushunib olasizlar. Biz uyga qardonga o'tamiz, bu yerda bunday bosamiz. Mayda bunday turib, yurgilab o'tib turib, bir nari tarafga o'tib turib, sakraymiz. Sakrab turib, nariyoqqa o'tib turib, bosib turib, o'lim bizni tekin chiqamiz. Endi tepaga chiqish uchun sakraymiz. Bu Verity box emasmi? Shu ekan. Verity box ekan. Verity hozirda mashhur bo'lib ketdi. Kim bilmasa, Verity ko'p Minecraft youtuberlarda chiqyapti. Men ham uni ko'ryapman. Hattoki hacker ham chiqardi u videoda. Artefakt siz ham chiqarsangiz yomon maza qilib ko'rardim, lekin siz ashaddiy obunachingizman. Bugun qo'yapman bu videolarda siz bilan siz anaqagi nima deydi? O'zingizni serveringizni Bedrockka ham moslab qo'ysangiz men ham ulanardim. Iltimos, Bedrockka ham chiqarib qo'ying. Asosiy qismi va qochoqlar bu yerdan ketib bo'lishgan. Qochoqlar ham ketishibdimi? Iltimos, sizdan so'rayman. Men Minecraftim 1.26.32. Bu yerda endi Verityni qutqarishim kerakmi? Qoch! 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 Sekinlab qolaman. Qoch! Kallangga qo'yog'i. Qoch! Futbol kanal yugur! Speed. Hamda taksi. Tezroq bo'l. Qo'yog'i. Qo'yog'i ola, ola. No. Bu safar endi men. Bu safar faqat tekizishga harakat qilaman. Bitta zarba o'ldim. Qoch, keling qo'yog'i. O'lib qoldim. Bu safar o'ldiramadim, endi o'ldiraman. Endi yugurib borish kerak. Chopqala. Futzuka ham bor ekan. Mana tur. Yugur. Ot Verityga. Ot, ot. Deyaptim Verityga. Endi tegayotganini bilmayaptim. Ana, tegyapti. Bitta o'q ashuncha jon urayotgan. Bir. O'ldi. Endi tezlab turib. Portlaydi ekan bu. Yugurdik. Yugurish kerak. Bu yerdan endi sirg'anamiz. Bu yerda men futbolkamni qayoqqa qo'yib qo'yishdi endi hozir? Nega olib qo'yishdi? Voy, qishiq, voy, qishiq. Mana sirg'anamiz shekilli. Lekin nega meni futbolkamni olib qo'yishdi-chi? Savolda. Savolda nega meni futbolkamni olib qo'yishdi? Qayerqa yurishim kerak endi? Bunaqami? Mayli. Ana meni ko'rib qo'yapti. Qo'y. Voy, osidoy. Tepaga ekan, lazerlardan ehtiyotroq bo'lish kerak. Ochiq joydan bunday yurish. Tepada yana bitta lazer. Lazer. Anaqa lazer. Lazer deyish kerak. Sal mundoqroqda bu yoqqa, bu yoqqa, u yoqqa, bu yoqqa qilib o'tamiz. Yo'q, qayerqa tushdim? U yoqqa ekan, u yoqqa ekan, u yoqqa ekan. Bu safar bizga qurol beradimi yo'q? Nima oladi? Parkurni o'tamizmi? Va ana. И parkurni o'tyapman ekan. Tepaga chiqish kerak. Ana yerdan kimdir tushunganmi uncha tushunolmayapman. Mayda bitta taxtani olish kerak. Uni mayaga qo'yish kerak. Osonroq uslubi. 3 ta taxta ekan. Qo'ydik. Bitta oshib qoldimi? Oshib qoldi aka, uni ham. Ketdik. Mana shu taxtani, hech narsani ham qo'yamiz endi. Lekin tepaga chiqib yana bittasini olib tushamiz. Mishig'im bilan qo'shnining mishig'i urushyapti. Yaramaslar. Uncha urushaverarkan mishig'lar. Savolimga javob topganlar kommentga yozib ketsin. Bo'lmasam sizlar negasizlar? Endi bizdan mana tush kerak. Menda hech qanday qurol yo'q edi. Paydo bo'lib qoldi. Ot, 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 ot. Ana, qo'yda qo'liga. Ot, ot, ot. Ot. Bir qo'li tushdi. Ikkinchi qo'li ot. Avval qochish kerak. Orqamdan endi. Lekin yangi qo'lni o'ldiramiz. O'ldi. Garash ochildi. Endi nima aytamiz? Politsiyachi mashina SWAT ekan. Ket. Bo'ldi, boshqa shart yo'q, o'zi yuradi. Valla 12 minutda. Hozir borganda video mana kelib oldik ham, endi yugurish kerak. Mana bu bormi menda? Sigaretni monga solib qo'ydinglar, e? Sinib ketadi shuni. Ketdik. Bu yerlardan esimda bo'lsa ilon chiqardi. Xo'sh. Avval tushib ketdim. И короче, mana yordamda chiqib ketamiz. Bitta qo'shnim вообще chiqolmayapti ekan. Mana yerdan o'tishi yomon qiyin bo'lib ketadi ekan. Men borganda sizlarga video yoqib olaman. Xullas, hozir o'chirib turamiz video. Mana qanaqadir joyga tushib qoldik. Mana ochaman men. Kimga yo'llana olaman men? Tekinga. Ayni Uxlamagan. Robux'ga. Ha, Robux ekan baribir hammasi. Sal aylanaylikchi. Mana bu winner wall. Bu yerda yangichasi bor ekan. Mayli, sizlar bilan xayrlashamiz. Sizlar bilan men Kenzo Minecraft bo'ldi.